بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم. Aziz muhtaram muxlislarimiz, muhsinin birodarlarimiz, Alloh subhanahu va taoloning baytiga muhabbatli bo'lgan iymon ahli, islom ahli bo'lgan birodarlarimiz, muhsinin birodarlarimiz, Alloh taolo barchalaringizning xayrlaringizni, ihsonlaringizni dargohi ilohiysida qabul qilgan bo'lsin. Mana navbatdagi alhamdulillah yana ihson karvonimiz 2-3 mahallaga bugun tarqatish niyatimiz bor. Allohning fazli bilan mana ko'rib turganingizdek Gammatta xonadonga 15 xildan